Prezident Shavkat Mirziyoyev Samarqandga tashrif buyurdi. Hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, aholi uchun munosib turmush sharoitini yaratish bo'yicha loyihalar bilan tanishdi. Qadimiy va hamisha Navqiron kentining turistik salohiyatidan samarali foydalanish, mazkur tarmoqni iqtisodiyotning asosiy drayverlaridan biriga aylantirishga e'tibor qaratdi. Davlatimiz rahbarining 2019 va 2021 yillardagi tashriflarida ham bu jihatlar ustuvor ahamiyat kasb etib, bir qator yangi loyihalarni amalga oshirishga kirishilgan edi. Shu asosda Samarqandda xalqaro aeroportni modernizatsiya qilish, Ishkak-Ishish kanal atrofida Samarqand turistik markazini qurish, Imom Buxoriy majmuasini rekonstruksiya qilish, shahar yo'llarini kengaytirish va kommunikatsiya tarmoqlarini yangilash, aholining uy-joyga bo'lgan ehtiyojlarini qondirish maqsadida yangi turar joy massivlarini barpo etish kabi ishlar boshlangandi. Ushbu qurilish bunyodkorlik ishlari natijasida Samarqand qiyofasi kun sayin o'zgarib, tarixiy qudratga mos zamonaviy ko'rinish kasb etmoqda. 212 gektar maydon egallagan Samarqand turizm markazida ham ayni paytda qurilish ishlari avj pallasiga kirgan. Bu yerda 4 va 5 yulduzli 8 ta mehmonxona, yirik anjumanlarni o'tkazishga mo'ljallangan kongress xoll, dam olish maskanlari, abadiy shahar karvonsaroyi bunyod etilmoqda. Bu maskan xalqimizning o'ziga xos boy milliy madaniy merosi va qadriyatlarini namoyon etadigan maskan bo'ladi. Tashrif yakunida prezident mas'ullar bilan uchrashdi. O'ta tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari viloyatdagi sektor va tegishli mutasaddi sadlar juda sus ishlayotganligini ko'rsatib o'tdi. O'z mansab lavozimiga sovuqqonlik bilan yondashgani uchun egallab turgan lavozimidan ozod qildi. Ularning ba'zilariga nisbatan to'plangan, shu jumladan korrupsion holatlari to'g'risidagi ma'lumotlar asosida jinoiy ish ochish masalasi o'rganib chiqiladi. Payariq tumanida yillar davomida markaziy suv oqova tizimining yo'lga qo'yilmaganligi sabab shifoxonada kanalizatsiya qudug'i to'lib, atrofga badbo'y hid taratilishi oqibatida bemorlarga noqulayliklar tug'dirmoqda ekan. Toshkent endi tumanda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha protokol chiqdi. U bo'yicha chelak markazi to'liq kanalizatsiya qilinadi. Uje mart oyidan boshlanadi kanalizatsiya, shunda kanalizatsiyaga ulanadi, shunda buni yechimi topadi. Tuman sanitariya epidemiologiya va aholi salomatligini saqlash bo'limi mudiri esa bu muammoni tez orada qurilishi ko'zda tutilgan markaziy suv oqova tizimi bartaraf etishini aytib o'tdi. Uni toshganligi to'g'risidagi, nima to'g'risidagi, bu bir yillik muammomiz emas, bu ko'p yillik muammolarimiz. Yaqinda toshib ketgan vaqti siz xodimlar tomonidan borib akt tuzilganmi tibbiyot birlashmasining mas'ullariga nisbatan? Yo'q, yaqinda emas. Men hozirda ko'rishim kerakda, oxirgi marta qachon shikoyat bo'lganda bizga 2 oydan buyon bizga nimaga borib shug'ullanganimiz yo'q. Shikoyat bizgacha yetib kelmagan. Agar hozir markazlashgan kanalizatsiya bo'lmasa, bu muammomiz qotib yemaydi. Loyihasi menimcha hozir tayyor. Bu yangi hayot masalasini orqasiga rejalashtirilgan, xulosa ham berganmiz. Xudo xohlasa bo'lsa, xalqimizni mana shu masala bo'yichagi bitta katta muammosi yechilardi. Umid qilamizki, tez orada payariqliklarning ko'p yillik orzulari amalga oshadi. Bugun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.